Assalomu alaykum, aziz obunachilarim. Meni dadamni eng yaxshi ko'rgan qizi bor mana. To'qqizta nevara, uchta bolasidan ham eng yaxshi ko'rgan ana shu. Ismi nima edi? Алена. Alyona или Alyonушка? Аленушка. Ana shu qizim uchun bitta shunaqangi zo'r bola qo'shiq aytganda trendda, Moskvada, Sadovodda ham, hamma joyda trendda, короче, hamma joyda, qaysi restoranga boring, Alyonушка. Eng zo'r premium klass, eng zo'r qimmat restoranga kelib ana shu bolani topib Assalomu oldimda. alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizlarmi? Hormanglar. Hammanglarni bayram bilan tabriklayman. Yangi yil muborak bo'lsin. O'ylagan niyatinglarga yetinglar. Opam bilan ko'rishdik. Qachondan beri shu konsertingizga boraman, Moskvaga kelsangiz deydilar. Mana nasib qildi. Prime Hallda uchrashdik. Qimmatga bo'yla kirayotgan joyga kelib aytadi bu bola. Umringiz uzoq bo'lsin, opa. Farzandingizni va Alyonушкаxonni rohatini ko'ring. Dadangiz Rahmat. Dadangiz Majid aka, umringiz uzoq bo'lsin, aka. Menga rosa sizni ta'rifingizni aytdilar. Yaxshi yaxshi ko'radilar. ko'radi. Umringiz uzoq bo'lsin, farzandlaringiz rohatini ko'ring. Bayramlar bilan tabriklayman yana bir bor. Rahmat. Rahmat, ukajon, Rahmat. rahmat, молодец. Rahmat. Uncha munchani anavsi emas, premium klassga kelib konsert qo'yish, молодец, Ilohim, gap yo'q. Nasibali, rahmat. Gap yo'q. Rahmat. Rahmat. Buxorodan muxlislar biza. С Туркмении. Привет передай. Да. Ana shunaqa, azizlarim, gap yo'q, gap yo'q, gap yo'q. Shu bugun ham dadam telefon qilganlariga Asliddin Do'stovni o'g'illari borib anavi qilar ekan, konsert qo'yar ekan, sizlar borasizlarmi, qizim uchun ashula aytgan deb shu bugun dadam aytib o'tirgan edilar. Молодец, gap yo'q, молодец, gap yo'q. Rosa xursandman, meni qizim uchun aytganlarda. Bu kishi Moskvada hamma joyda trendda. Uylayda sizga aylanib ketay, xudoyo. Rahmat, Dadangiz ham opajon. yomon zo'r Rahmat. qo'shiq aytadilar. Rahmat, rahmat, opajon. Ana shunaqa. Sizlar yaxshi dam olgan bo'lsanglar bo'ldi. Biz Zo'r, shundan ko'rdingizki xursandmiz. Armanlar borki, sakradida, ana o'zbek, mana o'zbek. Mana, Yo, to'g'risida. haqiqatan. Rahmat, rahmat. Bo'yla kirik restoran. Salomat Qizim bo'ling. uchun kelganmiz, qizimni ismiga ashula aytganligi uchun. Umringiz uzoq bo'lsin, opajon. Rahmat, Shunchalik, aynalay. Qadr qimmat qilib kelganinglarga, поддержка uchun kelganinglarga rahmat, opajon. Nechta o'zbek bor ekanmiz? Bir dona siz. Qani? Ha, yo'q, o'zbeklar ko'p, bu yerda va akalar bor. Yo'q. Muxlis biza. To'g'ri, lekin siz shunga ishlaysiz. Bilet Bu bepul, men Yo'q, qimmatga kelgan, bu unday bepul dema. kelgan. Bilet olib, расход qilib kelganingizga rahmat, shunchalik hurmat qilib. Arziysiz. Rahmat. Arziysiz. Rahmat. O'lay sizga. Rahmat. Ana shunaqa, azizlarim, Moskvadan alangali salomlar barchaga, yangi yil muborak bo'lsin. Rahmat. Ana shunaqa.